Buruç surası Makka'da nazil qilingan 22 oyatdan iborat. Buruç burjlar, ya'ni osmondagi quyosh va oy burjlari. Surada Alloh taoloning zoti va sifatlari naqadar buyuk ekani ta'rif etilishi bilan birga mo'minlarga aziyat yetkazgan va ular o'rtasida fitna, fasod, buzg'unchilik ishlarini joriy qilgan kimsalarga qattiq jazolar muqarrar ekani va Qur'oni Karimning Lavhul Mahfuzdan ko'chirilgan ilohiy muqaddas kalom ekani kabi ma'lumotlar bor. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Qasam yod etaman, 12 ta burjlarga ega osmon bilan, va'da qilinmuş kun qiyomat bilan, o'sha kunda guvoh va guvohlik beriluvchi bilanki, choh egalari qissasi haqiqatdir. Choh egalariga la'nat. Qaysiki u choh yoqilg'ili olov edi. O'shanda ular o'sha choxning ustida o'tiruvchi va mo'minlarga nisbatan qilayotgan ishlariga o'zlari guvoh edilar. Ular mo'minlardan faqat aziz, qudratli va hamid, hamd egasi bo'lmuş Allohga iymon keltirganlari uchungina o'ch ol. Osmonlar va yerning hukmronligi unga xosdir. Alloh barcha narsaga guvohdir. Albatta mo'min va mo'minalarni fitnaga solib, so'ngra tavba qilmagan kimsalarga jahannam azobi va ular uchun o't azobi bordir. Albatta iymon keltirgan va solih amallarni qilgan zotlarga ostidan anhorlar oqib turadigan bog'lar bordir. Bu esa katta yutuqdir. Ey Muhammad, shubhasiz Rabbingizningga tutishi qattiqdir. Albatta uning o'zi yaratishni boshlar va qaytarur, qayta tiriltirur. U mo'minlarga nisbatan g'afur, kechirimli va vadud, do'st, arsh sohibi, majid, buyuk va istagan narsasini amalga oshiruvchidir. Ey Muhammad, sizga qo'shinlarning xabari keldimi? Fir'avn va Samud qo'shinlarining. Yo'q. Kofir bo'lgan kimsalar haq dinni doimiy inkor qilishdadirlar. Holbuki Alloh ularning ortida barcha narsani bilib, ihota qilib turuvchidir. Balki u inkor etilgan narsa ulug' Qur'ondirki, uning asl nusxasi Lavhul Mahfuzdadir.